Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana bitta Nexia uchimizni yuvish uchun olib qo'yganmiz. Mana bir ukamiz Nexia 3ni yuydirgani полный химчистка ga beruvdi. Yo'q, moshina qalay kelgan ekan? Moshina rosa rasvo keluvdi, avtorlar sacragan, motorga ichlari ham narsa to'kilib, Ichlari qalay bo'libdi? Mana вообще zo'r chiqibdi. Tavsiya qilamiz hammalarga kelib, akamiz yurdinglar, o'zimiz akamiz чётко qilib berdi. Holatlari qanaqa edi, uka? Вообще rasvo edi, signalar ancha dog' bo'lib, Chiqqandan qanaqa bo'libdi? Yaxshi, вообще zo'r aka. Holatlari mana bu yerlari краска qilib, chiroyli qilib, holatlar chiroyli qilib qo'ydik. Bu yoq o'zimiz ukamiz bo'ladi, yaqin. Endi hali ko'ngilga yaqin odamlarga hali chiroyliroq qilib yuvib beraylik deb. Qarasak, ancha anavi bo'lib ketgan ekan moshina. O'ta go'zal qilib, zavoddan chiqqandek qilib qo'ydik, uka. Xizmat bo'lsa, kelaverasiz. Mana shu bolani orqasidan kelganlarga скидка larimiz bor. Kelaverasizlar.